بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد الله سبحانه وتعالى دمر الزرب دارت ودواء كتاب نقشة علم ابن قيم رحمه الله تدلر فصل وأما اللفظات فحفظها بأن لا يخرج لفظة ضائعة بل لا يتكلم إلا فيما يرجو فيه الربح والزيادة في دينه، فإذا أراد أن يتكلم بالكلمة نظر هل فيها ربح وفائدة أم لا؟ فإن لم يكن فيها ربح أمسك عنها، وإن كان فيها ربح نظر هل يفوته بها كلمة هي أربح منها؟ فلا يضيع يضيعها بهذه. ho'p adashish yo'llarini aytayotgandi muqaim rhillo asosan insonga adashish nimalarda shayton kirib kelayotgan to'rtta eshik bor deganda birinchisi nima ekan qarash o'sha qarashdan boshlanadi hamma narsa dedik ikkinchisi xatorot xayol qilish keyin qaragandan keyin odam xayol qiladi qiziqadi uchinchisi keyin gapirish o'sha gapirishga keluvdik bu gapirishdan tiyilish bekorchi birorta bir gapni gapirmaslik bilan bo'ladi birorta bekarchi gap chiqmaydi bu odamdan balki unda dinida bir ziyoda bo'lish va bir dunyoviy bir foyda bo'lishni umid qilayotgan narsalardagina gapiradi agar bir gapni gapirmoqchi bo'lsa qaraydi bunda foyda bormi yo'qmi agar unda foyda bo'lmaydigan bo'lsa tiyiladi buni gapirmaydi bu gapni agarda foyda bo'layotgan bo'lsa qaraydi ya'ni mana shu foyda bilan undan ko'ra katta foydaliroq kalima o'tib ketadimi yo yo'qmi ana o'shanda keyin u foydaliroq narsani zoya qilib yubormaydi tushunarlimi ya'ni gapirmoqchi bo'lgan gapida foyda bor lekin boshqa kalimada undan ham ko'ra kattaroq foyda bo'lsa o'sha kattarog'ini gapiradi buni agar sen qalbdagi narsalarga bir dalil olmoqchi bo'lsang unga tilni harakatidan dalil dalilo ya'ni qalbni ichidagi narsalarni qanaqa ekan bir bilay demoqchi bo'lsang tildan bilib olasan deyapti chunki u qalbdagi narsani u qalb sohibi xohlasin xohlamasin chiqarib yuboradi ya'ni bu munofiqlarni munofiqligini nima oshkor qilib bergan tili gapidan oshkor bo'lib qolaveradi masalan ba'zilarni gapini eshitganmiz bularni hali huriinlari bor deydi masalan o'zing musulmonmisan desangiz ha deydi huriinlar senga emasmi yo umiding yo'qmi undan bularni hur inlari deb gapirganligi bularni jannati deb gapirganligi o'zi tilidan o'zi uni ochiq qalbidagi nifoqini shundoq oshkor qilib qo'ygan bo'ladi va bu o'sha tilni nimasi bu yahiy ibn muaz aytadilar qalblar xuddiki ichidagi narsa bilan qaynayotgan qozon kabi tillar bo'lsa uni cho'michlari hisoblanadi ya'ni qozondagi narsani cho'mich chiqarib beradi qozonda bor cho'michga chiqadi deydiku demak qalbda bori tilga chiqadi odam gapirgan paytda gapiga qarang uni tili sizga qalbidagi narsalarni shirini bormi nordoni bormi chuchugi bormi yoki ya'ni azbun degani chuchuk va sho'ri bormi chuchuk suv bormi bundan boshqa hammasini shundoq chiqarib beradi va sizga uni qalbini ta'mini qanaqaligini uni tilini cho'michlari sizga ochib beradi insonni tili qalbida nima borligini hammasini ochib beradi ya'ni xuddi qozon ichidagi ovqatni ta'mini tiling bilan tatib ko'rganing kabi ilmni shuni haqiqati bilan bilasanhyoki bo'lmasa sen o'sha bilan tiling bilan tatib ko'rishlik bilan uni haqiqatini bilishga erishganing kabi xuddi shuningdek odamni qalbidagi narsani kishini qalbidagi narsalarni tilidan tatib ko'rasan yani tilidan tatib ko'rasan degan uni mazasini qalbdagi narsani mazasini tilidan olib bilasan ana o'shanda uni qalbidagi narsani tilidan mazasini bilasan xuddiki qozondagi narsani tiling bilan bilganing kabi juda yaxshi o'xshatuvha bu anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan marfu hadisda aytilinadiki kishini iymoni uni qalbi to'g'ri istiqomatda bo'lmaguncha iymoni istiqomatda bo'lmaydi va uni tili istiqomatda bo'lmaguncha qalbi istiqomatda bo'lmaydi dedilar va rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan odamlarni eng ko'p do'zaxga kirgizadigan narsa nima deb so'ralinganda aytdilarki og'iz va avrat dedilar buni termiziy sahiy hadis deganlar moaz nabiy sollallohu alayhi vasallamdan jannatga kirgizadigan va do'zaxdan saqlanadigan amal haqida so'raganlarida rasululloh bu ishni eng boshini va ustunini va eng cho'qqisini aytib berdilar ya'ni jannatga kirgizadigan va do'zaxdan chetlatadigan amalni eng asosiysini aytib berdilar keyin aytdilarki mana shularni hammasini jamlab turuvchi bitta narsani o'rgataymi dedilar hammasini ha o'rgating ey rasululloh deganda de, qo'li bilan tillarini ushlab keyin aytdilarki mana shuni tiygin dedilar shunda muaz so'radiki e rasululloh biz gapirgan gapimizga ham javobgar bo'lamizmi hali deganda de, ey sakilatka ummuk ya'ni sakilatka ummuk degani ma'nosi qasd qilinmagan bir duo sho'rin qurgur degan ma'no bo'ladi yoki bo'lmasa o'zini asli lug'aviy ma'nosi onang seni yo'qotsin ey muaz degani ya'ni aynan lug'aviy o'sha qurib ketgurga shu ekan lekin qasd qilinmagan ma'nosi ey moaz dedilar odamlarni e, do'zaxga yuz tuban yoki tumshuqlari bilan do'zaxga kirgizayotgan narsa tillarini hosilasi emasmi dedilar ya'ni tildan chiqqan narsa uchun odamlar shu do'zaxga kirib ketadi dedilar termiziy aytganki bu sahiy hadis deganlar qiziq joyi insonga harom luqmani yeyish zulmdan tiyilish zinodan o'g'irliqdan aroq ichishdan tiyilish harom nomahramlarga qarashdan tiyilish va bundan boshqa ishlardan tiyilish odamga oson bo'ladiyu lekin tilini harakatidan tiyilish juda qiyin bo'ladi ya'ni harom narsani yemaydigan taqvodor odamlar ham qarasangiz g'iybat qilib yurgan bo'ladida tilidan tiyilishi juda qiyin hattoki bir odamga masalan uni dindorligi bilan zohidligi bilan ibodatlari bilan ishora qilinadigan darajada maqtalingan odamlar bo'ladi unga qarasangiz allohni g'azablantirayotgan narsalardan shunaqangi gaplar gapiradiki unga e'tibor ham bermaydi bu odam o'zi zohid emish ya'ni u ilmli emish juda maqtalingan odamlar bo'ladi shuna odamlar bitta gap bilan shunchalik adashib ketadiki toyib ketadiki mashriqu mag'rib o'rtasidagi narsadan ko'ra uzoqroq darajada inson toyib ketib qoladi masalan siz qancha qancha taqvodor kishilarni ko'rasiz ya'ni bu odamlar fahsh ishlardan zulmlardan taqvodor bo'lib yurgan odamlarni ko'rasiz uni tili o'lganlaru yashayotgan tiriklarni obro'sida uni tili aylanayotganligini va nima deganligiga e'tibor ham bermayotganligini ko'rasiz uni tilidan na tiriklar salomat qoladi na o'lganlar salomat qoladi hech kim qolmaydi eng nimasi hozirgi kundagi nimasi ahli ilmlarni yomonlash tiliga kelib olgan oi unisi bunday bunisi bunday palonchi shayx bunday kalla qo'ygan ustonchi shayx manaqa kalla qo'ygan xuddiki bu allomai zamon bu jannatdan bir bashorat berilgan va sen odamlarni ajratib hammaga aytib tur deb qo'yilgan odamga o'xshaydi u bitta kursa ajratib berilgan o'tirib olib turib hammani yomonlab u yoqqa buyoqqa odamlarni saralashga qo'yilgan odamga o'xshaydi aslida odam o'zini o'ylab ko'rsa gunoh qilmaydigan kim bor hamma gunohkor hamma odam gunohkor o'zi agar sen mana shuni bilmoqchi bo'lsang imom muslim sahihida jundub ibn abdullah roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisga qara aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar bir odam aytdiki allohga qasamki olloh palonchini kechirmaydi dedi shunda olloh az aytdiki kim hali meni nomimdan palonchini kechirmaydi deb qasam ichyapti men uni kechirdim va bu qasam ichgan odamga qaratib aytyaptiki seni amalingni habata qildim dedi ya'ni amalingni yo'qotib yubordim dedi mana bu obud odam olloh taologa qancha olloh xohlagancha bir qancha vaqt ibodat qilgan buni bitta gap bilan gapirgan bitta gap bilan butun amallarini alloh taolo qarang habata qilibyubordi demak haligi muozi hadisdagi gapga o'xshaganda bu ham inson tili bilan tili sababli o'sha do'zaxga yuzi bilan otilib uloqtirib yuborilmaydimi deganlarida bitta gap bilan shunchalik kirib ketdi biz haqiqatdan hozirgi kunda tildan chiqqan narsaga odamlar hech kim e'tibor bermaydi lekin harom narsalarga e'tibor beraveradi boshqa narsalarga chunki u aslida u narsalardan e'tibor berganligini sababi inson o'zini tabiatiga to'g'ri kelmaganligi uchun o'sha narsalarni qilmaydida uni harom deb emas masalan cho'chqa go'shtini hech ham yemaydi lekin riboni bemalol yeydi ribon o'zi aslida cho'chqa go'shtidan ko'ra ribo yana ham yomonroq riboni yeydida bemalol sadaqa qiladi zakot beradi ehson beradi ribo bilan xotirjam shug'ullanadida lekin cho'chqa go'shti desa o deyuoradi birdan nima deyapsan sen meni hojimanku men deb lloh ya'ni buni sababi o'sha inson harom deb saqlanmayapti bundan tabiatiga to'g'ri kelmaganligi uchun saqlanayotgan bo'ladida ana shundan keyin o'sha gaplar ham sh e'tiborsizlik shundan kelib chiqadi abu hurayrani hadisda ham xuddi shunday ma'no kelgan keyin abu hurrayra aytganki haligi odam bitta gapni gapiruvdi dunyosi ham oxirati ham vayron bo'lib ketdi degan bitta gap bilan tamom dunyosi ham oxirati ham kuyib ketdi bu odamn degan haligi qasam ichgan odamni aytyaptida sahihanda abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar banda ollohni rozi qiladigan bitta gap gapiradi bunga o'zi e'tibor ham bermaydi bunchalik darajada olloh rozi bo'lib bir katta amal deb ham o'ylamagan bo'ladi lekin olloh rozi bo'lsin deb bitta gapni gapiradi alloh taolo mana shu gapi bilan buni bir qancha darajalar tepaga ko'tarib yuboradi va buni muqobilida boshqa bir banda allohni g'azablantiradigan ishlardan bitta gap gapiradi bunga o'zi bunchalik bo'ladi deb e'tibor ham bermagan bo'ladi buni jahannamga qulatib yiqitib yuboradi bu bitta gapi ya'ni hadislar oldingi hadislar bilan ma'noda o'xshash imom muslim rivoyatida keladiki banda bir gapni gapiradi undagi gapga o'zi unchalik ham farqiga ham bormaydi gapirayotgan gapini bu bilan do'zaxga mashriqu mag'rib o'rtasidagi narsa masofadan ko'ra uzoqroq masofaga do'zaxni ichiga ketadi masalan dinni masxara qilib qo'yadi yoki masxara qilgan odamga kulib o'tiradi o'shani gapiga bu e'tibor ham bermaydi bunchalik deb o'ylamagan bu odam lekin o'sha bilan butun qilgan amallari hammasi kuyib ketishi ham mumkin habata bu bundan keyin alloh taoloni g'azabi xuddi o'sha holatda bo'lishi mumkin shuning uchun yaxshilikni hech birini haqir sanama degani kabi yomonlikni ham e'tiborsiz qoldirma ha olloh kechiradiku bu arzimas yomonlikku dema balkim allohni g'azabi shu yomonlikda bo'lishi mumkin insonni umri mobaynida ollohni g'azabi bitta amaliga yashirilgan bo'lishi mumkin ekan u o'sha bo'lib qolishi mumkin sizni ayni o'sha qilganingiz shu bo'lishi mumkin xuddi shunday yaxshilik ham bitta amalga allohni rozichiligi bog'langan bo'lishi ham mumkin ekan u haligi kuchukka suv bergan ayol masalan musulmonlarga zarar beryapti deb yo'ldan ozorda olib tashlagan odam bular hammasi o'sha holatga tushib qolgan shuning uchun inson doim yaxshilikni umidida bo'ladi yomonlikdan qo'rqib yurish kerak ekan arzimasku bu deb o'ylab qaramasligi kerak ekan odam termiziy rivoyat qilgan hadisda keladi bilod ibn horis muzaniydan rivoyat qilganlar nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar sizlarni bittalaring ollohni rozi qiladigan bir kalima gapiradi bu aytgan gapi bunchalik darajaga boradi deb o'ylamaydi ham o'zi alloh taolo unga mana shu gapi bilan to ollohga yo'liqadigan kungacha o'zini rozichiligini alloh taolo yozib qo'yadi bitib qo'yadi bo'ldi olloh rozi bo'ldi bundan deb yozib qo'yadi va sizlarni bittalaring ollohni g'azablantiradigan kalimalardan birini gapiradi bu darajagacha boradi deb o'zi hech ham o'ylamaydi bu odam alloh taolo mana shu gapi bilan allohga yo'laqadigan kungacha o'zini g'azabini bu gap sababidan olloh unga bitib qo'yadi yozib qo'yadi degan alqama aytardi qancha qancha gaplar bor gapirgim keladiyu lekin bilol ibn horisni hadisi mendan uni man qildi degan ya'ni meni undan man qildi ya'ni bir qancha gaplar bor gapirgim keladi lekin o'sha gap seni yoqitib yuboradi qulatib yuboradi degan gapni eshitib indamay sukut qildim degan jomid termiziyda keladi anas roziyallohu anhuni hadisi aytadilar e, sahobalardan birisi vafot bir etdi shunda bir kishi aytdiki jannatdan bashorat bunga dedi ya'ni jannatdan xursand bo'lgin deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki sen bilmaysanku balkim bu odam bir molayani gapni gapirgandir yoki moliga zarar bermaydigan arzimas narsalarga baxillik qilgandir dedilar termiziy buni hadisun hasan degan qarang o'shanday ishlar bu qaysi birimiz qilmaymiz buni molaya'ni ya'ni ya'ni molayaniy degani e'tiborsiz ya'ni bo'lgan hech foydasi yo'q bo'lgan gaplardan gapirmagan kun bormi bir odamda yoki undan ham yomoni g'iybat qilmagan kun bormi deb so'rasa bir odam o'zini o'zi hisob kitob qilib qarasa bu juda og'ir savol bu boshqa bir lafzda keladiki uhud kunida uhud jangida bir yigit shahid bo'ldi haligi yigitni qorniga ochligidan tosh boylangan ekan ya'ni shu darajada haligi yuzidan onasi tuproqlarni qoqib aytdiki senga muborak bo'lsin senga jannat muborak bo'lsin ey o'g'lim dedi end shahid bo'lib bu o'ldi o'g'li shunchalik holatda ya'ni qorni och bo'lib tosh boylangan holatda shunchalik holatga kelganda onasi shunday desa rasululloh aytdilarki sen qayerdan bilasan balkim u molayanini gapirgandir va o'ziga zarari yo'q narsalarni baxillik qilgandir bilmaysanku dedilar hatto shahid bo'lib o'lgan odamga aytilayotgan gap bu sahiainda abu hurayra roziyallohu anhuni hadisi rivoyat qilingan u kishi rasulullohga nisbat berib aytadilar kimki agar ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi gap gapirsin yoki jim bo'lsin deganlar imom muslimni lafzida keladi kimki agar ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa agar bir ishga guvoh bo'lib qolsa yaxshilikni gapirsin ya'ni shahida amron degani bir ishni ko'rib qolsa bir gapirish kerak bo'lib qolsa yaxshilikni gapirsin yoki jim o'tirsin dedilar va imom termiziy sahih isnod bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallama rivoyat qiladilar rasululloh aytdilarki kishi molayanini ya'ni, yani keraksiz gaplarni tark qilishi islomini go'zalligidandir dedilar ya'ni bu hadis javomial kalimdan qisqagina hadis lekin butun kunlik bizni qiladigan ishimizni bayon qilib beradi har kuni har soat muhtojimiz sufiyan ibn abdullah saqofiydan rivoyat qilinadi aytadilarki men rasulullohdan so'radim ey rasululloh menga islomda dinda shunday bir gapni o'rgatingki sizdan keyin hech kimdan shuni so'ramay ya'ni bitta gapni gapiring o'rgating shu menga yetsin rasululloh aytdilarki ollohga iymon keltirdim deb aytginda keyin istiqomatda turgin dedilar men aytdimki ey rasululloh ma <mâ> ma alayya menga nimadan ko'proq qo'rqasiz dedim ya'ni nimadan menga min, eng xatarli narsa nima deb o'ylaysiz deganimda rasululloh o'zlarini tillarini ushlab aytdilarki mana bu dedilar ya'ni tilingni tiydigani hadis sahih hadis ummu habiba ya'ni rasulullohni ayollari ummu habiba onamizdan rivoyat qilinadi u kishi rasulullohdan rivoyat qilganlar rasululloh aytdilar kalamu ibni adam odamzotni gapi alayhi o'zini zarariga bo'ladi foydasiga emas illo qachonki amr ma'ruf qilsa yoki nahiy munkar qilsa yo ollohni zikr qilsa bu mustasno bo'lmasa gapirgan gapini foydasi yo'q faqat zarar chunki farishtalar yozadi qiyomat kuni u odam so'raladi nima nimaga shunday deding deb termiziy buni hasan hadis degan ekanlar boshqa hadisda keladi agarda odam tong ottirsa uni a'zolarini hammasi tilga nola qiladi aytadiki sen bizni haqimizda ollohdan qo'rqqin biz sen bilanmiz ya'ni sen bilan turamiz biz sen borsan bormiz bo'lmasa yo'qmiz deganday agar to'g'ri tursang to'g'ri bo'lamiz egri bo'lsang egri bo'lib ketamiz biz ham deb haligi tilga ular hammasi nola qiladi degan ya'ni bu yerda hozir takfir degani yukafir deganni xudu ma'nosida debdi uyalyvoradi degan ma'noda yolvoradi salaflar o'zlarini mana bu so'zlarida ham o'zlarini hisob kitob qilishardi mana bunday deb masalan yo har bugun kun isib ketdi kun sovib ketdi degan gaplarda ham hisob kitob bor deb e'tibor qilishardida o'sha gapni gapirmaydi ahli ilmlardan ba'zilari katta ahli ilmlardan ba'zilari kimlarnidir tushiga kirgan ekan shunda holiz işte, nekishdi nima bo'ldi deb so'ralinganda aytgan ekanlarki men aytgan bitta gapim uchun hozir to'xtatildi ishim ya'ni o'sha gapda turibman hali ham savol javobda qultu men aytgandimki odamlar ja yomg'irga muhtoj bo'lib ketdi degandim o'sha gapim menga endi aytilyaptiki sen qayerdan bilasan kim nimaga muhtojligini ana alamu bi maslahati ibadi men bandalarimni foydasini o'zim bilaman ya'ni odamlarga yomg'ir kerak yoki yomg'ir um, yog'masligi ki, kerakmi kim biladi uni olloh yaxshi biladi olloh hakim zot hatto shu gapiga endi to'xtab turibman deb endi bu ba'zi bir odamlar tushi bo'lsa ham aslida tush bo'lsa ham lekin ma'no jihatdan juda ham ibratli narsa sahobalardan ba'zilari bir kuni xizmatchisiga aytgan ekanki hasfra sufrani olib kelgin unda o'ynaymiz dedi ichida bir o'ynaydigan narsasi bo'lsa kerakda buni keyin aytdiki astag'firulloh dedi bi biror bir gapni gapirsam uni men jilovlab uni tizginlab gapirardim lekin mana shu gap mendan jilovsiz va tizginsiz chiqib ketib qoldi ya'ni bu gap e'tiborsiz o'zimdan chiqib ketib qoldi bilmasdan dedi bu gapi nima edi o'ynaymiz degan gap o'sha to'rva xaltani olib kelgin bu yoqqa o'ynaymiz degan gap nabas degani abas qilamiz ya'ni bir ko'ngilchoqlik qilamiz degan gap edi bu yoki shunga o'xshagan bir gapni aytgan inson a'zolarini harakatlarini ichida eng yengil harakat tilda harakati ya'ni agar tilni qimillatganday boshqa a'zosini qimillatsa odam charchab qoladi soatlab qimillaydi til hech qaysi a'zoni bunday soatlab qimillatib bo'lmaydi ya'ni eng yengil harakat lekin u bandaga eng zararlisi salaf va xalaf ulamolari inson gapirgan hamma gapi uchun hamma gapi insonga yoziladimi yoki bo'lmasa faqatgina yaxshilik va yomonliklar yozilib muboh bo'lgan gaplar yozilmay qolib ketadimi degan masalada salaf xalaf ulamolar ikki xil fikrga borishgan uni eng zohirrog'i ya'ni kuchlirog'i to'g'rirog'i birinchisi ya'ni nima degani birinchisi hamma gap yoziladi degani chunki oyatni umumi shuni ko'rsatadiroqibn birorta bir gap găb gapirsa uni ustida o'sha şey, hoziru nozir bo'lib turibdi farishta yozib nima desa yozadi foydali zararli ruxsat ruxsat emas hamma gapni ba'zi salaflar aytgan ekanki odamni nima gap gapirgan bo'lsa hammasi o'zini zarariga bo'ladi foydasi kemas illo ollohni zikri va ollohni zikriga olib borgan narsalar degan mana bular undan mustasno va abu bakr siddiq roziyallohu anhu tillarini ushlab aytardiki mana bu meni juda halokatlarga olib kelgan derdi mana shu til meni yomon o'rinlarga tushirgan haqiqatdan inson bir gapirib qo'yib qancha pushaymon edi mana shoir aytgandek men jim bu gapirmaganimga hech ham pushaymon emadim lekin gapirib qo'yganim uchun ko'p pushaymon edim degan insonni balosi tilidan ya'ni tildan balo keladi hozir ham shu hammamizga shu boshimizga kelayotgan balolar nimadir deb qo'yganimiz uchun bo'ladi kalom seni asiring agar seni og'zingdan chiqsa sen uni asirga aylanasan ya'ni gap og'zingdan chiqdimi bo'ldi sen unga asirga aylanasan aylanasanolloh taolo har bir aytuvchini tilida biror bir gap gapirmaydiki illo uni oldida hoziru nozir bo'i turadi ya'ni olloh degani ollohni farishtalari ollohni farishtalari bu odamni tilidan chiqqan narsani yozishda hoziru nozir bo'lib ya'ni tayyor turadi ho'p tilda ikkita katta katta ikkita ofat bor deydilar ularni bittasidan agar inson bittasidan qutulsa ikkinchisidan qutula olmaydi birinchisi gapirish ofati ikkinchisi gapirmaslik ofati <laughs> ya'ni ofad, gapirish ham ofat gapirmaslik ham ofatda agar gapirishni ofatini qilsangiz ho'p sukutdan salomat qoldingiz sukut qilaman desangiz gapirishda de ofatiga nima qilasiz ulardan har biri har bittasi o'z joyiga qarab turib biri ikkinchisidan kattaroq gunoh bo'lib qolishi mumkin masalan ba'zan gapirish gunoh bo'lsa ba'zan gapirmaslik katta gunoh bo'ladi haqdan jim o'tirib gapirmay o'tirgan odam soqov shayton deyiladi olloh taologa osiy bo'lgan riyokor tilyoqlamachi odam ala nafsihi ya'ni agarda bu qachonki sukut qilishda o'ziga o'zi xavf bo'lmasa agar o'ziga xavf bo'lsa jim o'tirsa buni uzri bor shuning uchun ulamolarga haqdan sukut qilishga ruxsat berilgan haqdan sukut qilishga qachon ruxsat bo'ladi agar zarar bo'lsa lekin botildi gapirishga hech ham nima yo'q ruxsat yo'q botilni gapirishga umuman ruxsat yo'q majbur bo'lib qoldim gapirdim deb gapirish mumkin emas majbur bo'lib qolsa gapirmaslikka ruxsat bor shuning uchun ulamolar aytadiki degan agar haqni gapirishga sizlar ojiz bo'lsanglar botilni gapirmanglar jim o'tiringlar degan ho'p va botil gapni gapirgan odam olloh taologa osiy bo'lgan gapiruvchi shayton hisoblanadi xalqni ko'pi o'zi gapirishida ham yo'ldan ozgan jim o'tirishda ham yo'ldan ozgan bo'ladi bular mana shu ikkita turni o'rtasida bo'ladi yo unisi yo bunisi va vasatiya ahli bo'lsa ular siroti mustaqimda turadigan kishilar ular tillarini botildan tiygan va ularga oxiratda foyda keltirayotgan narsalarda tillarini ishlatgan odamlar ularni hech birisi unga manfaatsiz bo'lgan gapni gapirmaydi bu unga oxiratda zarar bo'layotgan narsa buyoqda tursin manfaati yo'q bo'lgan narsani gapirmaydi mana bu taqvo ya'ni taqvoni tarifida ba'zilar aytadiki taqvo nima deganda de, varaqni de, tarifida de, oxiratda foyda bermayotgan narsani tark qilish degan oxiratda foyda bermayitgan narsani tark qilish ya'ni oxiratda zarar berayotgan narsani tark qilishchi avvalo buni ichiga kiradida u zarar berayotgan narsani tark qilish u taqvo lekin foyda bermayotgan narsani tark qilish bu degani mubohni tark qilish degani u muboh makruh haromlar hali birinchi o'rinda turgan narsa bo'ladi unda ho'p banda qiyomat kunida tog' misolichalik hasanotlar bilan keladi keyin uni tili qarasa tili hammasini yo'qotib yuborganligini ko'radi ya'ni qilgan hasanotlarini hammasini boshiga yetgan nima o'zini tili bo'lyapti yoki tog' misolichalik sayyoatlar bilan keladida qarasa tili o'sha ollohni ko'p zikr qilganligidan va allohga ko'p bog'langanligidan ko'pligidan shu sayyotlarni yo'qotib yuborganligini topadi ya'ni insondagi eng in yaxshi a'zosi shirin a'zosi ham til eng achchiq a'zosi ham til deydiku e, nimasi bu tilni nimasi shu ho'p bo'lim ammo xutvatlarga kelsak xutvat endi qadam qo'yish masiyatlarga birinchi inson nima qiladi qaraydi keyin o'ylaydi keyin gapiryapti ana endi qadam qo'yish buni tiyish qadam qo'yishni tiyish qadamini savob umid qilmagan narsaga bosmasligi bilan bo'ladi hech qachon ka qadamini savob bo'lmaydigan joyga qadam bosmaydi agarda qadam bosayotgan joyida bir ziyoda bir savob o'rni bo'lmasa o'sha ishni qilmay indamay o'tirganligi nima bo'ladi unga yaxshiroq bo'ladi va yumkinuhu an yastakhrija min kulli mubahin ilayhi qurbatan yanwi inson har qanday muboh ishdan olloh taolo uchun niyat qilib olib turib shu ishdan bitta qurbatni chiqarib olmoqligi mumkin odamga hatto uxlayotgan uyqusini ham ollohga toatga aylantirishi mumkin inson uyqusini toatga aylantirishi mumkin qanday niyat bilan ana o'shanda keyin bu odamni bosgan qadami qurbatga aylanib qoladi bosgan qadami qurbatga har bitta ishda işte inson agar o'sha narsada bir e, nimani alloh uchun degan narsani xayoliga keltirib olsa ovqat işte yeyishda ham shu ovqat yeb hozir shu nima bo'lsa darsga yoki ibodatga kuch bo'lsin deb yesa ovqat yeyishi ham ajr bo'laveradi uxlasa uxlashi ajr bo'laveradi ya'ni inson niyat bilan har qanday hayotini butun yigirma to'rt soatni ibodatga aylantirib qo'yishi mumkin xatolar ikki xil bo'lganligi uchun ya'ni qoqilish ikki xil bo'ladi biri oyoqni qoqilishi ikkinchisi tilni qoqilishi ana shunday bo'lganligi uchun ham ularni bittasi ikkinchisi bilan birga yonma yon keladi doim til bilan qoqilish oyoq bilan qoqilish bilan yonma yon keladi mana alloh taolo aytadiki rahmonni bandalari ular yerda ohista yurishadi bu oyoqidan qoqilmaslik uchun agarda ularga johillar agar xitob qilsa salomatlik bo'lsin sizlarga deydi bu, bu tilda ya'ni oyoqlari bilan ham ohista yurishadi tillari bilan saqlanib yuradi degan qarang til bilan oyoqni qoqilishi bir xil qoqilish bo'lganligi uchun birga keltiryapti va ularni o'zlarini gapirayotgan gaplarida ham bosadigan qadamlarida ham istiqomatda yuradi deb olloh sifatlayapti xuddiki qarash bilan o'ylashni bitta joyda jamlagani kabi chunki bir biridan keyin keladida u avval qarash keyin o'ylash o'ylasholloh taolo xiyonatchi ko'zni va qalblar yashirgan narsani biladi xiyonatchi ko'z bu qarash qalblar yashirgan narsa o'ylash bu ya'ni qarash bilan o'ylash ishlarini alloh taolo mana shu oyatda jamlab keltiryapti allohu alam